Said keladi, albatta keladi. Uni xatlarini bu uydagilar hammasi mendan bekitishyapti. Hop! Doktor bilan gaplashdim. Ruxsat bermayapti. Nimaga ruxsat bermas ekan? O'sha payt gaplaringiz og'ir botdi menga. Balki men xohlagandirman orqamdan borishingizni. Bu ishda Ibrohimning qo'li borga o'xshayapti. Unga cheklov o'rnatishdi, chet elga chiqishdi. Bo'lishi mumkin emas, xo'jayin. O'sha pichoqlagan bola sening mashinangga o'tirgan. Tavba. Inkor qilasanmi? Xo'jayin, mendaqa mashinalar ko'p. Yo'lda u bu narsa bo'lib qolsa-chi? Nima bo'ladi? Bo'ldi, oyi yaram bityapti. Ipini oladi, bo'ldi. Qora kostyumni tayyorlab qo'ying. Sevimli ko'rsatuv va seriallaringizning to'liq qismlari bizning Sevimli YouTube kanalimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin. Buning uchun sahifamizga a'zo bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Kiring. Bo'ldi, qo'yvor. Bo'ldi, bo'ldi, qo'yvor. Said aka, bekor kelibsiz. O'zim borardim uyga. Odam kelishi kerak. Nima gaplar? Hech gap yo'q. Mazza qilib o'tiribsizlar mensiz. Sulaymonni o'lib devlik quturdimi? Nega unaqa deysiz? Xohlasangiz uyga borib ham ishlayverardik. Menga qara, nima eshib ketding sen? Bilmasam. Assalomu alaykum Said aka. Va alaykum assalom. Sen nimaga kirding? Eshikni taqillatmasdan. Xo'jayinni xonasiga shunaqa kiradimi? Bor chiq. Yo'q, yo'q, nima gap? Anaqa Said aka, sizda gapim bor edi. Xo'sh, kompyuteringizga yangi programma o'tkazib qo'ygan edim. Agar kimdir sizdan mendan boshqa u kim kiradigan bo'lsa, sizga telefoningizga signal boradi. Telefonimga. Telefoningizga. Demak, faqat har kuni telefonimga Zohida opaning yuzi kelarkan-da. Nega unaqa deysiz? Nuqul, mana shunaqa ko'lab, tutib yurasan hamma yoqni. Bor chiq, bo'ldi. Gaping tugadi-ku, bor chiq. Yo'q, o'tir. Xo'p. Nimadir ichasanmi? Yo'q, yo'q, rahmat aka. Ich. Kofe ichaman. Ana. Sal achchiqroq bo'lsin. Hay. Menga ko'k choy. Hali sen shoshmay tur. Uyda gaplashamiz sen bilan. Demak, qara. Assalomu alaykum xola. Rayhon keldingmi? Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Kel o'tir. Nima ko'tarib yuribsan? Qaynonam qatlama qilib berib yubordilar. Ha? Kim o'lgan kuni? Ha, yo'q, hech kimmi. Borolmadim akangizni ko'rgani. Qudachilik. Uyat bo'ladi dedilar. Men xamir yemayman, diyetadaman. Akangga mumkin emas. Mana bitta qurilish bo'lyapti. Ustalarga olib chiqib bera qolgin. Savob bo'ladi. O'zi rosa yog'li ekan. Men ham yemayman. Ha, ana. Rayhon, onang bilan gaplashdingmi? Ha, kecha qildilar. Oyim menimcha sezyaptilar-yu. Aka nega telefonni ko'tarmaydi, g'alati tushlar ko'rib yuribman dedilar. Uningiz betayini oyi qilib qolar dedim. Jamshid aka bilan gaplashing. Yonlariga kirsa oyimga qilib qo'ysin. Mayli. Biror nima o'ylab toparmiz. Onang bilmasin, siqiladi qizim. Xo'p. Men tashlab chiqay bo'lmasam? Bo'pti. Kiring. Assalomu alaykum. Said aka, yaxshimisiz? Turmay o'tiravering. Yo'q, yo'q. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Uzr Said aka, sizni ham bezovta qildik. O'tiring. Ke. Said aka, yaxshimisiz aka? Ancha tuzalib qoldingizmi? Ha, endi buyam bor ekan-da, egichilikda hamma narsa bo'ladi, yaxshiman. Yaxshi, ko'rib xursand bo'ldim sizni. Xo'sh, xizmat. Namangandagi bino akamlarga yoquvdi. Toshkentdan ham mehmonxona qilib qo'yildi degandilar. O'shaning uchun o'zingiz oldingizga keldim aka. Xo'p. Musoyatda bitta binoyingiz bor ekan qurilayotgan. Shuni gaplashaylik deb keldim oldingizga. Bizada bor. A blok, B blok, C blokimiz bor. A blokimizni to'laqonli 100% ga sotganmiz. B blokimizdan ham 70-80% sotilgan. C blokimizdan 10 ta dona uy sotuv qilingan edi. Endi nimaga bu blokimiz bo'sh qolgan? Chunki bularni sotib keyin bu yoqqa o'tamiz deganmiz. Bu blokdagi 10 ta xonadon egalari bilan hozir kelishilgan holatda A blokda joy yo'q edi, B blokka ko'chirishga ko'ndirdik. Buni bemalol mehmonxona qilsangiz bo'ladi. Kirishi alohida bu blokka va ikkita liftdan tashqari bitta shaxta tashlab ketganmiz. Ishchilik uchun lift qilsangiz bo'ladi. Tushunarli. Va bu A bilan B jiloy bo'ladigan bo'lsa, C-ni bemalol ne jiloy, ya'ni mehmonxonaga ham olib ruxsatnoma olsangiz bo'ladi. Bo'ldi, hammasi tushunarli. Bo'lmasa mana. Mana aka, ko'ring. Shu joylarni aytib o'tdingiz, shu qilsa bo'ladi. Bo'ladi. Voy, kelinglar, kelinglar. Kiringlar, kiringlar. Qani xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Kelinglar, chiqing, chiqing, chiqing. Mana. Ha, keling mana. Rahmat. Ha, o'tiringlar, o'tiringlar. Hop. Ha, mayli. Men bu yoqqa o'ta qolay. Ha, hozir, hozir. Ha, qani. Qani yaxshi keldinglarmi? Qani, amin. Ilohi amin. Ayting mehmon. Hamisha xonadonimizda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlarda yuraylik. Ilohim aytganingiz kelsin. Amin. Allohu akbar. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling, xushvaqt bo'ling. Yaxshi yuribsizlarmi? Biz sovchilikka keldik, opa. Qizingiz bor ekanlar. Voy, menimi? Ha? Meni qizim yo'q. Bitta o'g'lim bor. Yo'q-e? Voy. Shu manzilni berishdi. Qumri sizni qizingiz emasmi? Ha, Qumrimi? Ya, u jiyanim. Ha, jiyanim. Shu uyda qiz bor ekan deb mana ostoningizni supurgani keldik. Bular opam bo'ladilar. Meni o'g'lim bo'ladi. Ha, ha, ha. O'g'lim shu qizni yoqtirib qopti. Oyi boring deb qo'ymadi. Keldim. 3 yildan beri qiz qidirib, kelishimiz yirtildi. Charchadik sovchilikka yuraverib. Shunaqa deng. O'g'lim o'qigan. Biznesmen. O'zini kichkina korxonalari bor. Yo'q-e. Menga zavod dedi-yu. A endi zavod bo'ladi-da o'sha korxona degani. Ha, ruschasiga zavod de, o'zbekchasiga korxona de. Ha, ha, ha. Qumri uydalarmi o'zi? Yo'q, yo'q. O'qishda hozir. O'qiydi u. Ha? Doktorlikka. Yaxshi. Ha? Ha, topar tutari tuzilmish qilib. Ha, toparmon, tutarmon, qo'lida pul o'ynaydi. Pulni pulga uramiz. Pulni pulga uradi. Ha. Demak, oilasini boqa oladi, shunaqami? Ha, albatta. Qumri o'zi meni jiyanim bo'ladi. Onamni opalarini nevarasi bo'ladi. Judayam yaqin ekan-a bular. Ha. Jiyanimda jiyanim. Bizda qarindoshchilik shunaqa. Ha. Bir-birimiz bilan haligi uzilmagan hali oramiz. Ha. Keyin Qumri o'qishga kirgan, u o'qiydi hozir doktorlikka. Voy, esim qursin. Hozir men sizlarga choy qo'yib yuboray, xo'pmi? Voy, ovora bo'lmang, ovora bo'lmang. Voy, qarichilik. Hali qiza yo'liga. Hozir shoshmay turinglar. Hozir choy olib kelaman. Opa, juda ham chiroyli ekan. Yaxshi joy, zo'r joyga o'xshayapti. Xonadonlarni chiroyliligi yaxshi. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Saidjon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Bezovta qilmadimmi? Yo, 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 eshitaman, labbay. Shahardamisiz? Yo, shahar tashqarisiga chiqib ketuvdim. Ha. Ha, attang. Biz shaharga sizni yoningizga kelayotgan edik. Tinchlikmi? Maslahatli ish bor edi. Ibrohim ishi bo'yicha. Uzr, men u ishga aralasha olmayman. Ha. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, Ibrohim aka jinoyat qilganlar javob berish kerak inson qilgan ishi uchun. Shuni bir ko'rishib, gaplashib olsak. Men 2 kunsiz qaytmayman. Ha, mayli. Yaxshi. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Ishini hal qilarmish. Qara tulki. Sevimli ko'rsatuv va seriallaringizning to'liq qismlari bizning Sevimli YouTube kanalimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin. Buning uchun sahifamizga a'zo bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Hali menga ishlaring tushadi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah'ım, bir yerda yotgan ota-onamni, qaynonamni, barcha qarindoshlarimni oxiratlarini obod qilgin, joylarini jannatda qilgin, ruhlarini shod qilgin, Parvardigor. Shu qabristonda yotgan barcha Qur'on talab, duo talablarni ruh poklarga bag'ishladim. Xayrlashgani keldim. Hamma bilan xayrlashgani keldim. Allohim. Qaytib kelamanmi yo'qmi? Bu dunyoda bandaligimni bilib bilmay qilgan gunohlarni mag'firat qilgin Allohim. Rabbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar bi rahmatika ya arhamar rohimin. Oyi, sizga bergan va'dam ustidan chiqdim. Fatimani tashlab ketmadim, asradim. Bu dunyoda yashashimni mazmuni bo'lgan qizimdan ayrildim. Yolg'iz qoldim, oyi. Fatimani tashlamadim, oyi. Bugun yana o'zga yurtga ketyapman. Qaytib kelamanmi, yo'qmi? Bilmayman. Ruhlaringiz tinch bo'lsin, oyi. Fatimani tashlamayman. Fatimadan boshqa hech kimim yo'q. Ota-onamni duosini oldim, sizning duoingizni oldim. Lekin o'z yurtimda qolish nasib etmas ekan menimcha. Ha, oyi, sizga bergan va'dam uchun yana Fatima bilan ketyapman o'zga yurtga. Bu dunyoda ko'rishganimizda yuzim yorug' bo'lsin deyman, oyi. Ota-onalarim, jigarlarim yotgan qabriston. Jami o'tganlarimiz rahmat qilgin Parvardigor. Oxiratlarni obod qilgin Allohim. Joylarni jannatdan bergin Parvardigorim. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi. Ota-onam bilan, qaynonam bilan xayrlashgani kelgandim. Nega? Ketyapsizlarmi? Dovud Usmonli hamma ishini orqaga qaytardi. Butunlay qaytamiz Istanbulga dedi. Ketyapmiz. Elam ammamni oldilariga 5-6 yil bo'pti kelmaganimga. Shu yerda yashab turib kelolmadim. Siz esa haqiqiy qizlari bo'psiz. Ha. Qaniydi qolsam. Qachon ketyapsizlar? Ertaga. Peshinda uchadi samolyotimiz. Yana ko'rish nasib qiladimi, yo'qmi? O'zingiz ehtiyot qiling. Taqdirimiz shu ekan. Ilojimiz yo'q. Sog' bo'ling. Opa, mendan rozi bo'ling. Siz ham rozi bo'ling. Sog' bo'ling. U rostdan ham o'g'li bo'lsa, unga onasini tirikligini aytishim kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Labay eshitaman. Menga Said kerak edi. Kechirasiz, uzr. Xo'jayin Toshkentga ketgandilar. Telefon raqamini bera olasizmi? Yo'q, uzr. Bera olmayman. Qonun qoidamiz shunaqa. Men o'zim ko'p telefonda gaplashganman, lekin esimda qolmabdi-da. Telefonimga saqlab qo'ymagan ekanman. Beruning tanishlariman, yaqin tanishlari. Yo'q, xola, bera olmayman, uzr. Bizga xo'jayin raqamini berish begonalarga mumkin emas. To'g'ri tushuning. Toshkentdagi ofislarga telefon qiling. Ha, o'sha ofisi raqamini bering hech bo'lmasa. Bo'ldi, men sizga hozir SMS qilib yuboraman. Ha, yaxshi. Nega uni telefonini o'chirib tashladim? Yaxshisi Toshkentga o'zim borsammikan? Ha, Fatima? Ha, Fatima? Ketaylik. Ketyapmiz-ku, Fatimajon. Dovudni oldiga bormaylik, yanga. Fotimajon, uyimizga ketyapmiz, Istanbulga. Aytdim-ku. Ha? Mashinani to'xtating, men ketmayman. Men armiyaga borib o'g'limni ko'rishim kerak. Ketmayman. To'xtatinglar mashinani. Fotimajon, voy-ey, to'xtatinglar. Fatima, Said Istanbulda. Ha, u o'g'lingiz sizni kutyapti. Istanbulga borganda gaplashasiz, xo'p? Said Istanbulga ketdimi? Yağmur? Labi oyi. Yangam aldayaptilar, a? Yo'q, aldamayaptilar oyi. Akam Istanbuldalar. Telefon qil bo'lmasam. Xo'p oyi. Telefon qilinglar, ishonmayman. Fotimajon, ey Xudo. Sizlar meni aldayapsizlar yana. Ukajon, siz e'tibor bermang, a? Xo'p. Meni aldayapsizlar yana. Saidim qolib ketyapti. Alo. Alo, Yağmur. Labi dada. Kelyapsizlarmi? Ha, Toshkentga kelib qoldik. Haydovchiga ayt, sekinroq haydasin. Xo'p, aytaman. Xo'p, yaxshi yetib kelinglar. Dadaymi? Dadaymi? Nima deyapti? Kelib qoldinglarmi deb so'radilar. Keldik, keldik. Toshkentga kirib kelyapmiz. Zavodni oldiga kelyapmizmi? Istanbulga ketamiz. Fotimajon, ilojimiz yo'q. Said qolib ketyapti. Said u yoqda. Ey Xudoyim, ey. Saidim. O'g'lim. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmas ekan. Aldamayapsizlarmi? Said o'sha yerdami? Istanbulda. O'zbekistondagi nasibamiz shu joyda tugadi shekilli. Endi Istanbulga ketamiz. Ey Xudoyim, ey. Ozgina kutib turing, hozir chiqamiz. Ana, ana keldik. Chemodanlarning hammasi shu yerdami? Yağmur? Ha, ha, shu yerda. Tushamiz, a? Fatima? Ne kiyim olding? Oy, uyda o'tira olmas ekanman. Yuragim siqilib ketdi. Menga emas ekan. Sen menga nima deding? Nima dedim? Ko'cha sovuq, izg'irin bo'lib yotibdi. Gazi olsa nima bo'ladi yaring? Nega gazi oladi, oy, yaxshi-ku. Nima men shunda hozir pastga tushaman, mashinaga o'tiraman, mashinadan ishxonamga. Gazi olishga ulgurmaydi. Ko'chada men yurmayman-ku, oyi, uyda bo'g'ilib ketyapman. Menga emas ekan uyda o'tirish. Haligacha yosh bolasan. Alo. Saidjon. Ya, ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, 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 yo'q. Tuzuk bo'lib qoldingizmi? Ha, yaxshiman. O'zingiz tuzukmisiz, yaxshimisiz? Kasalxonaga sizni ko'rgani bordim, kirgizishmadi. Keyin uydagi muammolar bilan ovora bo'lib bora olmadim. Keyin siz ketib qoldingiz. Endi bizni Davud Usmonli Istanbulga olib ketyapti. Shunga siz bilan xayrlashib ketay degandim. Uydamisiz? Ha, men uydaman. Siz qayerdasiz, aya? Hozir Toshkentga kirib kelyapmiz. Mehmonxonaga boramiz. Qo'yliqdagi Danier mehmonxonasiga. Bo'lmasa, aya, men Yarim soatda men ham boraman, o'sha yerda xayrlashib olamiz. O'ziz kelasizmi? Ovora qilib qo'ymaymanmi? Yo'q, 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 yo'q. O'zi ko'chaga chiqib ishlarim bor edi. Kirib siz bilan xayrlashib ketaman. Mayli, xo'p. Sog' bo'ling, aya, xo'p. Sog' bo'ling. Ayam Turkiyaga qaytishayotgan ekan, shunga. Voy. Xayrlashib olay deb aytibdilar. Shu ayolga eti qolsang bo'lmaydimi, men sizni Saidingizman deb. Bolasini yo'qotib ancha siqilib qolgan. Yotganingda kelib ancha dardini aytdi. Etmayin desang etmaydi o'sha Usmonligingga. Sanligingni eshitib xursand bo'ladi. Seni judayam yaxshi ko'radi. Yo'q, mama. Hamma narsani o'zi vaqt soati bor. Bo'pti, oy, men ketdim. Yaxshi o'tiring. Bolam o'zingni ehtiyot qilgin, xo'pmi? Yo'q. Bo'pti. Sevimli ko'rsatuv va seriallaringizning to'liq qismlari bizning Sevimli YouTube kanalimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin. Buning uchun sahifamizga a'zo bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Ke, kiyimim olib ke. Xola, taksi keldi. Ha, bo'ldi, ketamiz, yo'lga chiqamiz, ke. Voy, oyi. Qayerga ketyapsiz? Ha, qayoqqa bo'lardi? Qishloqqa ketyapmiz. Bir uyga borib kelaylik. Qumriga sovchi keldi. Ha. Sovchilarni bir qishloqqa boramiz. U yoqda yaxshilab kutib olaylik-da. Haligi. Ha, bu fotihasini yaxshilab hal qilib olsak, keyin to'yni harakatini qilamiz. Xo'p? Qumri. Ho, aka. Erga tegar ekansan-da. Tegadi. Qo'rqma. Qutulasiz mendan. Ha. Sen shu yerda ishingdan qolmagin. Xo'pmi? Er xotin urushmasdan jim o'tiringlar. Xo'p. Kelaman o'zim. Ehtiyot bo'lib o'tiringlar. Yur. Oldimga tush. Assalomu alaykum. Jamshid. Klara opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Qo'lga nima qildi? Ha, shu bekitgani joy topolmay shu yerga bekitdim boyligimni hammasini. Bu sizga, Klara opa. Menga? Ha. Voy, rahmat. Ishxonaga borsam yo'q ekansiz. Bugun charchab, ozgina uyda dam olay dedim. Menga Saiddan boshqa hech kim anchadan beri gul sovg'a qilmaydi. Rahmat, kiring uyga. Xo'p. Keling, keling. Kelyapman. O'zi yaxshimisiz? O'tiring. Rahmat. Men choyga qaraychi. Yo'q, Klara opa, o'tiring. Siz o'tiring. Voy. Yo'q, yo'q. Choy-ku. Ketaman. O'tiring. Choy ichmagan joyim emas u. Tez ketaman. Xo'sh, tinchlikmi? Tinchlik. Rashid ishi nima bo'lyapti? Rashidning ishi og'ir. Srogini kamaytirishga harakat qilyapmiz. Men Klara opa, Rashid bo'yicha kelmagandim. Men boshqa masalada keldim. Xo'p, eshitaman. O'zi bilasiz. Hayotim nima bo'lganini, xotinim ketib qolganini, hammasidan xabaringiz bor. Shunga oyim oldingizga kelmoqchi edilar. Oldimga? Nimaga? Sovchilikka. Voy! Kimga? Komilaga. Ha, Komilaga? Voy! Men Said bilan uchrashgandim. Singlimni xarakteri og'ir, ko'tara olmaysiz deganda. Va'da beraman, ko'taraman deb aytdim. Komila yoshligidan yoqardi. O'sha paytda men uylanganimda Komila juda kichkina qiz edi. 14 yosh edi. Uyalganman so'rashga, yosh deb. Jamshid, men sizga jon deb beraman. Sizga bermasam kimga beraman? Rahmat, Klara opa. Sizdek kuyov o'g'lim bo'lsa, jon jon deyman. Oyingizni yuborvering. Komilachi? Komila bilan gaplashaman. Ko'ndiraman. Rahmat. Rahmat, xo'p unda. Alo. Aya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Keldingizmi? Ha, men keluvdim. Pastda holdaman. Hozir chiqaman. Xo'p. Hozir. Said keldimi? Fatima, doktor keldi. Ukol qiladigan. Ha. Sizlar o'tirib turinglar, men hozir kelaman, xo'p? Xo'p. Oyi, oling, yaxshi ko'rasiz-u? Yeyman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aya, yaxshimisiz? Voy, Saidjon, tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi. Keling. Keling. Yaxshimisiz, aya? Rahmat. Bugun Istanbulga uchamiz. Xabarim bor. Sizni xayrlash uchun chaqirgandim. O'zi uyingizga borib oyingiz bilan xayrlashib ketmoqchi edim. Lekin bu yog'i shoshilinch bo'lib qoldi. Vaqt tig'iz. Ulgurmasdim. Shuning uchun sizni chaqirdim. Yana ko'rishamizmi, yo'qmi? Xudo biladi. Unaqa demang, nimaga unaqa deysiz? Issiq jon bilib bo'lmaydi. Meni dadangni oldiga olib chiq. Kofe ichmaysizmi? Yo'q. Yuring. Chiqib kelamiz. Sekin turing. Yur. O'zim olaman. Kecha Dovud Usmonli qo'ng'iroq qilgan edi. Shunga shahardan tashqaridaman deb bordim, aya. To'g'risi ko'rishkim kelmadi. Nima masalada ko'rishmoqchisiz desam, Ibrohimning ishi bo'yicha deb aytdi. Arizangizni qaytarib oling. Bu yoqda qolib ketmasin Ibrohim dedi. Sal band edim. Keyin qo'ng'iroqlashamiz deb telefonni o'chirib qo'ydim. Agar Ibrohim akani qutqarish kerak bo'lsa, siz aytsangiz, aya, men hamma narsaga tayyorman. Arizamni qaytarib olganim bilan bizada albatta qonun qoida bor. Suiqasd uyushtirmoqchi bo'lganlar, uyushtirganlar, odam yollaganlar. Harakat qilaman ishlarini yengillashtirishga. Shunga biror yoningizdan o'tay, nima deysiz deb so'rab keldim. Shart emas. Har kim qilgan ishiga yarasha jazosini olsin. Dada. Uxlayaptilarmi? Oyi, uxlayaptilar dadam. Uxlayaptilar. Yuring, keyin chiqamiz, xo'p? Keyin chiqamizmi? Keyin chiqamiz. Yuring. Yura qoling. Uzr. Siz ketib nima qilasiz? Qolsangiz bo'lardi. Uyingiz bor, boshpanangiz bor, vataningiz bor. O'g'lingiz yoningizda, mana menman. Ketishimni sabablari bor. Birinchi sababi Zulayxoni qabri o'sha yerda qoldi. Ikkinchi sababi qaynsinglimni. Uzr, aya, shunda javob bering. Mayli. Kechirasiz. Halo, tinchlikmi? O't ketdimi? Said aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Gapir. Sizni Jamila aya so'rab keldilar. Telefon qilib beringlar dedilar. Juda ham zarur gaplari bor ekan sizga. Mana beryapman. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz bolam? Yaxshi, rahmat. O'zingiz tuzukmisiz? Rahmat. Sizga bir gapni aytmoqchi edim. Davud Usmonli Istanbulga ketyapti. Ha, xabarim bor, bilaman. Xabaringiz bor, to'g'ri. Lekin meni kechiring. Davud Usmonlining qasosini olish uchun bir sirni sizdan yashirgandim. Nima ekan? Qanaqa sir? Tinchlikmi? Qanday aytsam ekan? Gapiravering, eshityapman. Hozir, hozir. Said, siz onangiz tirik. Atirlarni qarang, zo'r. Nega bu yerga chiqdingiz, Yomur qani? Yana yo'qolib qolasiz-da. Men Davud Usmonlidan qasos olish uchun sizga uni tirikligini aytmagan edim. Tezroq aeroportga boring. Fotima tirik. Nimalar deyapsiz? Yomur, nima yana yo'qolib qolsa nima bo'ladi? Bilaman, ishonmayapsiz. Lekin u tirik. Aya, meni onamni o'lganini, tiriklayin ko'mishganini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Said, Davud Usmonlining uyiga borganda Fotimani ko'rganmisiz? U sizni ko'yingizda telba bo'lib qolgan. Onangiz tirik deyapman. Fotima tirik. U ham shu yerda edi. Qayerda shu yerda? Siz tezroq aeroportga boring. Kech qolmang. Nimaga tushunmaysiz, ha? Fotima! Fotima! Olib beringlar. Bo'ldi endi. Atir olib beringlar menga. Oy, yuring. Yuring. Bitta atir olib beringlar. Xonaga, xonaga. Olib berasan, ha? Olib berasan. Said aka, assalomu alaykum. Qachon keldingiz? Said dedingmi? Ha. Said? Meni o'g'lim Saidmi? A? Yağmur, xonaga olib chiq. Yo'q. Voy, Said, Fotima. O'g'lim kelibdi. Voy, kechirasiz. Said. Said. Meni o'g'lim Saidmi? Ah. Yo'q, Fotima. Bular boshqa Said. Saidjon, sizga nima bo'ldi? Voy, suv olib kel. Mana suv. Mana suv, suv. Said. Said. Nimaga qaltirayapsiz? Doktor chaqiraylik. Voy. Said. Voy o'lay. Oyi. Men Saidman. Oyi. Oyimsiz. Oyi dedingmi? Meni Saidim qaytib keldi. Oyi. Oyi. Keldingmi? Oyi. Said bolam. Saidjon. Bolam. Qaytib keldingmi jonim bolam? Said, sen topildingmi bolam? Topildingmi? Seni qanchalar kutdim bolajonim. Fotima. Sevimli ko'rsatuv va seriallaringizning to'liq qismlari bizning Sevimli YouTube kanalimizda birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin. Buning uchun sahifamizga a'zo bo'ling va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Bolajon. Said, men Saidman. Men uchun yashashingni bilardim bolajonim. Ay, nima bo'lyapti? Fotima, Said, nima bo'lyapti bola? Said. Saidjon, nima bo'ldi sizga, Saidjon? Nima bo'ldi sizga? Aya. Aya, meni kechiring. Voy bolajonim. Meni kechiring, iltimos. Nima bo'ldi? Nima dori qidiryapsizmi? Hozir. Mana. Aya. Omonatingiz. Aya. Said. Esingizdami? Oyim bilan meni qochirib yuborganingizda o'zingiz bergan edingiz. Fotima, bu o'sha. Bu buvimdan qolgan yodgorlik, omonatingiz. Bu o'sha. Said, senmisan? Men Saidman. Men o'sha Saidman. Said, Said, meni bolam tirik. Bolajonim tirik ekan. Saidim, seni necha yil kutganimni bilasanmi bolam? Fotima, bolajonim. Bilardim. Said tirikligini bilardim. Men seni kutdim bolam. Ko'zlarim to'rt bo'lib kutdim bolam. Said meni o'g'lim ekanligini bilardim. Ko'nglim sezgan edi. Pochcha. Ketadigan vaqt bo'ldi. Ha. Quyoshni ko'ray, yomg'irda qoldiring, dardlarim yuvay. Uzun yo'l ko'rsating, hech kimsasi yo'q. Bo'ldi bu yog'iga, bir o'zim ketay. Sahifani